Assalomu alaykum. Amerika ovozi huzurida bugun O'zbekiston Oliy sudi sobiq raisi, O'zbekiston sobiq adliya vaziri, O'zbekistonning Amerikadagi birinchi elchisi Bobur Malikov. Bobur aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dasturimizga xush kelibsiz. Rahmat. Avvalambor sizni O'zbekiston mustaqilligining 25 yilligi bilan tabriklayman. Lekin bayram kayfiyati hozir O'zbekistonda yo'q. Ma'lum sabablarga ko'ra aynı paytda şu O'zbekistonni mishmishlar mamlakati deb atasak ham bo'ladi oxirgi bir necha kunda. Chunki matbuot jim, rasmiylardan bir sado yo'q. Hatto oddiy fuqarolar nima bo'layotganini bilishmaydi, aniq bir ma'lumot yo'q. Sizda hozir O'zbekistondagi bo'layotgan voqealar bo'yicha, hozirgi vaziyat bo'yicha qanday ma'lumot bor? Nima deb o'ylaysiz? Yana shu O'zbekiston mishmishlar davlati dediz. Bir vaqt kelarmikin O'zbekiston haqida bir ijobiy bir narsa desak. O'zbekiston haqiqat davlati, demokratik davlati. Endi gap boshqa narsada. Yo hukumat xalqdan qo'rqadi, yo hukumat umuman xalqni mensimayapti. Endi bor gapda aytish kerak. Bor gap bitta odam o'lganmi, o'lmaganmi bas. Bu odamning holatini, hozirgi holatini aytib berish kerakki, xalq bilsin. Rahbar 27 yildan beri rahbarlik qilib kelayotgan odam xalq bilish kerak, nima bo'ldi bu odamga? Nima ahvolda? Shuni yashirib kelishyapti. Bu menimcha mutlaqo noto'g'ri. Bu eski o'sha sobiq Sovet ittifoqidan qolgan bir meros bo'lishi mumkin. Chunki yana bir bor men aytmoqchimanki, gap odamni o'lgani, o'lmagani haqida emas. Xalq haqiqatni bilishi kerak. Shuning uchun mening fikrimcha betta odamlarda, hukumatda, hukumat arboblarida mardlik yetishmayapti. Bizda bor ma'lumotlarga qaraganda, bu prezident Karimovning ikkinchi miya xuruji. İkinci insult. Yani ikinci insultdan keyin odamni aqli, jismoniy holati qanaqa bo'lishi mumkin? Ben sizga bir iki misol keltiraman. Bir misol bu Ariel Sharonda ahvoli bilasiz. U ham shundaqa xurujga duch bo'lgandan keyin taxminan 6 yilmi yotgan kasalxonada va oqibatda o'ziga kelmasdan o'sha koma holatida uning butunlay havo berishidan nimalardan olib tashlagandan keyin olamdan o'tgan. Bu bir holat, chunki miyasiga juda ko'p qon quyilgan. Ikkinchi holat bizning oilamizdagi shaxsiy bo'lgan voqea, mening otam 74 yoshida shunaqa miyaga qon quyilgan oqibatda insult bo'lib chap tarafi ishlamay qolgan. Yaxshiki tillari ishlagan, nima qilgani, lekin 4 yil shundan keyin shu yotoqda yotib olamdan o'tib ketdilar. Boshqa hech qanaqa narsaga imkoniyatlari ishlashga, nimalariga qobiliyati bo'lmagan. Endi siz aytayotganingizdek, bu ikkinchi xuruj bo'lgan bo'lsa, gap hozir nima uchun men to'xtadim, o'ldimmi, tirikmi degan masalaga to'xtaganim, ishga qobiliyati bormi, yo'qmi? Menimcha bu masala eng asosiy masala. Odamni tirik bo'lishimi, o'lgan bo'lishimi qat'iy nazar, bizga hozir eng qiziqtiradigan masala ishla oladimi yo ishla olmaydimi. Endi gap shundaki, qizi Lola qizi otamga shu kasal duch bo'ldi, qon miyasiga quyildi va og'ir holatda kasalxonaga yetkazildi degandan shundan keyin ahamiyat bergan bo'lsangiz, doktorlar Karimovning ahvoli stabil holatda dedi. Stabil holat degani qanday qilib tushunish mumkin? Stabil holat juda og'ir holat bo'lishi mumkin, stabil holat o'rta holat bo'lishi mumkin,
yengilleşken halette elbette doktorlar ahvali yengilleşti deyişi mümkün. Gep şundaki bu cüde ağır kesel. Bu kesel şu derecedeki 11 gün geçe devam etişi mümkün. 11. gün yine bu tekrarlanışı mümkün. Misal için insan yaşayıp geyetken olsa 11. günü yine tekrarlanışı mümkün. Şunun için en esası gap şu ki halka hakikatine yetiş gerekti. Hem ağır halette hemimiz hazır bana şu dua kılıp oturup biz ki şu adam düzelip geçsin ise alemi Gülistan. Şimdi bayramını kütüp duruşup elbette bayram otuş gerek. Bayram otkenden keyin, 3-4 günden keyin ahval mana şunday deyişiyem, bilesim adamlarga önce yakmaydı. Ahval kaysa ahval kim biledi. Yine bir tamamı var ki, yine o şey eski Sovet İttifakı'dan kalan miras, sizde olsa Haydar Aliyev ölgenden keyin, juda ko'p vaqt o'tgandan keyin bunu e'lon qilishgan. Boshqa rahbarlar ham, mana misol uchun Brejnev ham 2-3 kundan keyin bayram o'tgandan keyin hammasi qarang bayramga kelib to'xtashadi. Bayram o'tgandan keyin 11-chi kuni e'lon qilishgan Brejnevni olamdan o'tgani. Oqibatda Brejnev 18 yil rahbarlik qilgandan keyin olamdan o'tgandan keyin sizda bo'lsa 2-3 yılda içinde yine iki de baş sekreter alamına oldu ki, çünkü Brejnev uzdan keyin varısı da tayirlenmeyken. Bana hazır işke kabiliyatı var mı, yok mu degen savunu ortaya taşladıysa, ben siz hukuk şuna sıfatı da, Özbekistan kanunlarda, Özbekistan konstitüsyası da şu mesele bu için ne deyilgen? Kanunda, asosiy qonunda konstitutsiyada aytilganki, prezident ishga qobiliyati bo'lmasa, shu holatda favqulodda senat hozirgi holatda senatning raisiga uni vazifalarini topshirish kerak va u qayta olmasa o'zining vazifasiga, prezident o'zining vazifasiga qayta olmasa 3 oyning ichida yangi saylov tayinlanishi kerak. Qonun shu. Qonunga rioya etish kerak va qonun bajarilishi kerak. Shu kunga qadar O'zbekistonda hozir kim rahbarlik qilayotgani haqida hech qanaqa ma'lumot yo'q. Endi sizning fikringizcha hokimiyat tepasiga keladigan qanday odamlar bor? Kim kelishi mumkin? Hozir u yerda katta savdo bozor ketyapti. Janjal bilan. Çünkü her bittesi şu imkaniyetten faydalanışa hareket kılıyordu. Yani kimin arkasında kandaki güçler var, bana akıbet görseler. Yani, ben aitkenim dey, Rustam Azimov'da kamaşken, miş diyen gepler hep tarqaldı. Uzdan uzu çıkmaydı bu gep. Elbette o yerde bir kandaki bir hareketler başlangan. Endi şunday tuzum teşkil etilgen ki birbirini kör almaydı o şekilde işleyetkenler. Misal için ministerler mahkemesinin reisi uzunin maununu kör almaydı, maun onu kör almaydı. Misal için bir vazir, ikinci vazir bile hiç geliş almaydı. Prokuratura, Ali Sud bilen ve hakaza. Menimce bu yerde asasi cengler o şey bilen red etseyen bu mananı o şey klanlar ortasında buladı. Garbi Özbekistanlik, merkezi ve şarkı Özbekistanlikler bular albatta şu hakimiyatning boshiga kelishga harakat qiladi. Bularning nima desak,
qo'g'irchoq o'ynatadigan odamlari, asosiy odamlari ma'lum. Bular o'zi prezidentlikka o'zini nomzodini ko'rsata olmaydi, lekin o'zining nomzodlarini surishga harakat qiladi. Birinchidan bu albatta Zelimxon Haydarov va uning tarafdorlari. Bu prezident mahkamasini boshlig'i. İkincidən, əlbəttə, Rustam İnayatov. Və mənimcə, Rustam İnayatov və Zelimxon Haydarov ikkələsi bir əravanı sürüyəbdi. Kim gəvlər qazır qarşı, kimi qulləb quvatləydi? Onu təxmin qiliş mümkün o, ləkin vaxt görsədədi. Vaxt görsədədi. Çünki mən isimdə bar, haqqətdən Zelimxon Haydarovnin o juda katta kuchga ega. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu yerda uning maslahatisiz, uning misol uchun beradigan takliflari siz bu masala hal bo'lmaydi. Oilachi, prezident emas. Yo'q. Oila Ailen hiç kim hükümetin başına koymaydı. Aile özünü özü ne desek umuman diskreditasiya kıldı. Lekin aile tavsiye kılışı mümkün bugün şahslar yok mu? Yok. Yok. Çünkü etraftaki adamlar hammasi Karimovning ketishini kutib o'tirgan. Aile juda ko'p noqulay hareketler kılgan. Ana Farg'ona vodiysida, Farg'ona viloyatida Karimovning xotini va uning singlisi, menimcha tam ismi Tamara qilgan ishlarni, misol uchun farg'onaliklar esdan chiqazmaydi va buni hammasi biladi. Qanchalik xalqda norozilik paydo bo'lgan. Gullorani harakati hammaga ma'lum. Lolani qanchalik nima desak endi. Tili ham bo'sh, aqli ham ojizligi ma'lum bo'lib o'tiribdi. Oilani hech kim hukumatning yoniga keltirmaydi. Chiroylikkina qilib ularni surib qo'yishadi. Tashqi kuchlarchi, deylik AQSh, Rossiya, Xitoy, ular ham qaysidir bir shaxslarni ko'zda tutib turgan bo'lishi mumkinmi? Albatta. Ta'siri bormi bu mamlakatlarga? AQSh, Xitoy haqida men bir narsa deya olmayman, lekin Rossiya albatta bor imkoniyatdan foydalanib o'zining odamini qo'yishga harakat qiladi. Chunki O'zbekiston Rossiya uchun juda muhim. Hozirgi holatda bilasiz, Rossiya bilan Ukraina o'rtasidagi mojaro, Gürcüstan bilan Rossiya o'rtasidagi janjal, O'zbekiston albatta Rossiya uchun juda muhim. Shuning uchun bular hozir o'zlarinacha bir saqlab turibdi, bir masofa tutib saqlab turibdiki, lekin ular hozirdan ishni boshlagan. Rossiyaning tarafdorlari O'zbekistonda ko'p, juda ko'p va Rossiyadan madad, yordam olib turganlar ham bor. Rossiyada o'zida, Rossiyaning o'zida kuchli O'zbekistonga ta'sir etadigan odamlar bor. Bittasi Alisher Usmonov, albatta. Alisher Usmonovning misol uchun Mirziyoyev bilan qarindoshligi bor ekan. Mirziyoyevning jiyani Alisherning jiyaniga ergatayotganmi, shunaqa gap bor. Shuning uchun bu yerda albatta bu faktorlar ham ahamiyatga ega. Xitoyga o'sha O'zbekiston misol uchun betaraf bo'lib, Xitoy bilan yaxshi iqtisodiy aloqalar o'rnatsa, Xitoyga shunisi hozircha yetarli. Xitoy o'ziga to'q. Rossiyaga O'zbekiston juda ham muhim. Ya'ni sizning fikringizcha hokimiyat uchun kurash ketyapti. Boshlandi. Bu degani O'zbekistonda turkmancha ssenariy bo'lmaydi, to'g'rimi? Chunki ya'ni turkmancha ssenariy deganda asosiy kuchlar o'zaro birlashib, hokimiyatni birgalashib yuritishga kelishishlari
Mümkün olmaz mı? Yani Türkmen senaryosunda asosiy rolünü o'sha taka vakilleri oynagan. Yani o'sha taka kabilesi en güçlü kabile bo'lgan uchun o'sha Sapar Murat ham o'shandan chiqqan, Qurbonguli ham o'shadan chiqqan. Shuning uchun bularda asosiy maqsad hukumatni saqlab qolish va o'zini odamni qo'yish edi. Bu yerda men sizga aytganimdek bitta klanlar janjali ham bo'lishi mumkin. Ya'ni O'zbekistonda klan sistemasi hali ham saqlanib qolgan demoqchisiz. Hali emas, u saqlanib ham boradi. Chunki O'zbekiston men bir necha marta aytganman, asosan O'zbekiston feodalizm tuzumidan o'tmagan. Klanlar saqlanib qoladi. Mana Adiljon o'zingiz bilasiz, bizning dardimiz o'zbekdan kimsan desa, birinchi o'zbekman demaydi. Samarqandli, Farg'onali. Keyin surishtirsangiz, keyin kimligini aytadi. Chunki bizda o'sha klanlar shu darajada kuchli. Mana hozir ham biz beta Amerikada yashab kelyapmiz. Siz bilan suhbatlashganimizda birinchi va Samarqandliklar juda ko'p deysiz. Yo'q, men sizga aytganimda O'zbeklardan Amerikada ko'pmisiz, asosan shu Samarqandliklar deb javob beramiz. Chunki yana bir bor biz o'zbek demasdan avvalom bor o'sha qayerdan chiqqanini aytamiz. Bular hammasi o'sha eski kasobat, kasal. Karim sog'lig'i o'zbek jamiyatini bir bo'lib qo'ygandek tuyulyapti-da. Mana oxirgi bir necha kunda ijtimoiy sahifalardagi izohlarda ko'rib chiqdim, ko'z yugurtirdim-da. Ya'ni hozirgi holatdan mamnun bo'lganlar ham yo'q emas. Ochiqchasiga aytayotganlar ham bor. Sizning fikringizcha ham shunaqami yo? Endi agar haqiqatan ham siz ham jamiyat bo'linib qolgan deb o'ylayotgan bo'lsangiz, nimaga sababi nimada? 7 yildan beri Karimov ko'p odamlarga azor bergan. Ko'p odamlarni qaqshatgan. Ko'p odamlar sababsiz qiynalgan, azob ko'rgan. Shuning uchun albatta bu odamlar Karimovni hukumatning boshidan ketishini kutib o'tirishibdi. Karimovning tarafdorlari ham bor, tarif Karimovning qo'lidan shu kun ko'rganlar ham bor. Karimovga qarshi chiqqanlar ham juda ko'p. Va bu holatda jamiyat bo'lingan deb hisoblasa bo'ladi. Hozirgi liberal muxolifat O'zbekistonga qaytib berish borishiga imkoniyat berish kerak. Liberal muxolifatning O'zbekistonga qaytib borishga imkoniyat berish kerak. Eng avvalambor jahon jamiyati, eng avvalambor yetakchi davlatlarning rahbarlari bunga o'z hissasini qo'shib, O'zbekistondagi hozirgi hokimiyatdan shu odamlarga qaytib borishga imkoniyat berishni talab qilish kerak va bu odamlar borgandan keyin rasmiy ravishda o'z faoliyatini davom ettirishi kerak. Endi ertami kech baribir bu narsa boshimizdan o'tadi. Ya'ni O'zbekiston boshqa yangi rahbar ostida boshqariladigan davr ham bo'ladi. Sizning fikringizcha Karimovsiz, Karimovdan keyingi O'zbekiston qanaqa bo'ladi? Siz uni qanday tasavvur qilasiz? Hozirgilardan, hozirgi rahbariyatdan bir ijobiy bir fikr kutish noto'g'ri bo'ladi. Chunki yana esimga eski maqol kelyapti. Mol egasiga o'xshamasa harom o'ladi. Bular hammasi Karimovning qo'li ostida o'sgan. Bular o'shaning tarbiyasini olgan va boshqa qanday rahbariyatlikni olib borishni bilmaydi.
ularda o'sha eski tamam eski Sovet ittifoqida bo'lgan komandno administrativniy degan uslub var. Bular o'sha uslubdan foydalanadi. Buyruq paxtaga chiq, palon ishni qil. Mana shu bilan bular rahbarlik olib boradi va bular bundan boshqa hech narsani bilmaydi. Shuning uchun bulardan bir ijobat kutish befoyda. O'zbekistonga balki bir 10-15 yil kerak bo'ladi. Bu 10-15 yilda shuning orasida hukumat o'zgarib turishi kerak. Prezident o'zgarib turishi kerak, hukumat o'zgarib turishi kerak va bosqichma-bosqich O'zbekiston haqiqiy demokratiyaga yo'l olishi kerak. Lekin haqiqiy demokratiya qachon O'zbekistonda bo'ladi, uni hech kim bilmaydi, hech kim ayta olmaydi. Bobur aka, suhbat uchun katta rahmat. O'ylaymiz ki, endi bizni yorqinroq, yaxshiroq kelajak kutyapti O'zbekistonda. İlohim. İlohim, men ham shu fikrdaman. O'zbekiston endi o'sha 25 yildan mustaqillik 25 yili o'tdi. Kelasi 25 yili porloq bo'lsin İlohim.